Navbatdagi darsimizni ham boshlaymiz. Bu darsimizda Ododa viewlar bilan tanishamiz, ya'ni ko'rinishlar. Ma'lumotlar omborida ba'zida turgan ma'lumotlarni foydalanuvchiga ko'rinishini ta'minlaydigan qismi hisoblanadi bu narsa. Misol uchun ORM bilan tanishdik o'tgan darsda. Bular bizga ma'lumotlarni bazaga yozish, o'qish imkoniyatlarini bersa, bu darsda ko'radigan narsamiz viewlar hisoblanadi. Viewlar bizga o'sha bazadagi ma'lumotni ORMdan olib foydalanuvchiga ko'rinadi. Chiroyli vizual effektlar bilan ko'rsatib beriladi. Ya'ni frontendchilarni qiladigan qismini degan bo'ladi. Lekin Ododa backendchi ham, backend dasturchi ham bemalol bu narsalarni qila oladi. Umuman olganda Odo loyihasi full stack dasturchilar uchun qulay hisoblanadi. Xo'p. Endi viewlarni agar tushunmagan bo'lsangiz, hozir buni amaliyotda ko'rib, bemalol tanishishingiz imkoniyati bo'ladi. Qani ketdik. Xo'p. Navbat viewlarga. Biz viewlarni shakllantirishdan oldin modelimizning imkoniyatlarini kuchaytira olishimiz kerak. Ya'ni modelimiz imkoniyatlari deganda tizimimiz ko'proq ma'lumotlarni foydalanuvchiga taqdim etsa, biz o'shandagina foydalanuvchi interfeysini ko'proq imkoniyatni ko'ra olamiz. Bu nima degani? Hozir biz vazifamizda faqat nomi va bajarildi, bajarilmagani haqida ma'lumot ko'rsatamiz. Agar biz buni qachongacha bajarish kerakligini va bunga uzunroq ma'lumot yozish uchun nima deydi, joy qo'yishimizni ta'minlab qo'ysak, bizda yana ikkita funksiyalni ta'minlab berayotgan bo'ladi tizimimiz. Mana shu funksiyalni ham biz foydalanuvchiga ko'rsatish maqsadida user interface'ni, foydalanuvchi qismini ko'proq ochib bera olamiz. Xo'p. Hozir men ORM modellar uchun reja qilingan narsalarni ko'rsataman. Biz o'sha vazifalarimiz uchun title hozir name deb nomladik. Name qolaveradi. Name qo'yamiz va description qo'yamiz, kattaroq ma'lumot, content berishimiz uchun va deadline qo'yamiz, qachon tugaydi bu vazifa va is completed, ya'ni bu is done, is completed vazifa bajarildi yoki bajarilmaganligi haqida ma'lumotlarni bemalol modelimizda ko'rsatib qo'ysak bo'ladi. Va shu model ma'lumotlardan foydalanib viewni shakllantiramiz. ORM funksiyalarida create, search, write, unlink degan metodlari bor. Bularni hali ishlatishimizda amaliyotda ko'rib ketamiz. Xo'p, bugungi darsimizda ko'proq viewlar bilan tanishishimiz kerak. Bu uchun kelishganimizda description qo'yamiz. Buni name deb nomlaymiz. Description endi sal kattaroq bo'ladi. Description so'zimizga yozib berdim va date, deadline yoki deadline deb qo'ysak ham bo'laveradi. Izdan turadi. Va mana shularning o'zi bizga yetarli. Endi bu modelimizni o'tgan darsda ochgan menyumiz orqali bir tekshirib ko'ramiz. Hozir men modelni update qilishim uchun qayta ishga tushiraman. Va bu yerda vazifalar modelimiz bor edi. Ichiga kirsam, bu qo'shimcha maydonlar paydo bo'ldi. Name, o'sha o'tgan darsda yozganimiz va description yozishga qulay joy va deadline belgilab qo'yish uchun vaqtni tanlaydigan date time picker degan bo'ladi, time yo'q. Va bajarildi, bajarilmaganini belgilab qo'yish uchun bizda checkbox ham bor. Va saqlab qo'ysak bo'ladi bu narsani. Endi ma'lumotlarni ko'ramiz. Bizga kerakli maydonlarni shakllantirib qo'ydik. Endi buni chiroyli qilish ustida ishlaymiz. Misol uchun mana bu ro'yxatni ustida ishlaymiz birinchi navbatda. Ro'yxatda biz vazifalarni ro'yxatini shakllantirib, shu joyning o'zida bajarildi, bajarilmaganligini отметка qilish imkoniyatini qilamiz va bu vazifa ustida qanaqadir qo'shimcha ma'lumotlar yozishni xohlasa descriptionni ko'rish imkoniyatini beramiz va deadline ni chiroyli qilib ko'rsatamiz. Qani ketdik. Bu ro'yxat
usulidagi ko'rinish tree view deyiladi. Ya'ni daraxt view. Daraxtda agar o'xshatish qiladigan bo'lsak, uni shoxlari bo'ladi. Mana shu shoxlarida har bitta alohida o'zini nimalari bo'ladi. Nima deydi? Ma'lumoti bo'ladi deb qarasak ham bo'ladi. Shuning uchun ham o'xshatish sifatida tree view qilishgan. List view deb atasa ham bo'ladi, buni tree view deb atasa ham bo'ladi. Va mana bu ko'rayotgan ko'rinishimiz turi form view deyiladi, ya'ni format. Biz single view va ro'yxat view haqida, misol uchun bittalik view, bitta ma'lumotni ko'rishimiz form view deb atasak, ko'p ma'lumotni ko'rishimiz tree view deb ataymiz. Xo'p, hozir birinchi navbatda biz menyuni nastroykadan turib, misol uchun texnikaldan turib, databasedan turib biz yaratgan edik. Bu menyuni ham backenddan turib, ya'ni o'sha kodlarimiz orqali yaratish usulini ko'ramiz. Menyu yasaymiz, bunga action yasaymiz va action haqida ham gaplashib ketamiz hali. Bundan keyin o'sha actionimiz uchun view qo'shamiz, tree view yoki form view bilan qo'shamiz va o'sha form view, tree viewlarni customizatsiya qilishlarini ko'ramiz. Shularni hozir bitta-bitta bajarib ketamiz. Birinchi navbatda bizga kerak bo'ladigan narsa menu deylik. Menu fayl uchun misol uchun menu XML deb yozib qo'ysak bo'ladi. Odo deb misol uchun men menu item olib, menu itemga nom qo'yishim mumkin. To do. Kichik harfda deymiz. Birinchi qo'yim. Biz loyhamizda hozirgi Odo loyihamizda birinchi o'rinda prioritet liniyasi hisoblanadi bu. Xo'p, sequence degani o'sha tartib raqamlar. Misol uchun ko'p menyular bo'lsa, bir xil darajada misol qilib oladigan bo'lsak, mana bu papkalar ketma-ketligi nima asosida saralangan? Bular harf asosida, alfabet asosida tartiblangan, bosh harf asosida. Lekin Ododa menyularni alfabet asosida emas, ya'ni foydalanuvchining o'ziga imkoniyat berilgan. Konkret belgilab qo'ysa bo'ladi. Mana bu menyu birinchida tursin, mana bunisi ikkinchisida tursin, bu uchinchida tursin degan tartiblarni bu yerda belgilasa bo'ladi. Lekin ikkita bir kelib qolsa, Ododa qaysi biri birinchi yozilgan bo'lsa, o'shaning ustidan kelganini ikkinchisini birinchiga qo'yib beradi-da, ya'ni override qilib beradi. Misol uchun ikkita birinchida tursin degan menyumiz bo'lib qolsa, men misol uchun hozir Todo'ni bir deb belgilasam, Odo'ning ichida ham qaysidir menyu bir deb qo'yilgan bo'lsa, agar Odo'ni applicationdan keyin meniki registratsiya bo'lsa, men applicationim birinchida turadi. Shunaqa nima deydi, prioritetlar bor bu yerda. Xo'p, endi prioritetlar bu qo'shimcha ma'lumotlar. Xo'p, endi menyuni qo'ydim. Menyuda action qo'yishim kerak edi. Actionlarni qo'yamiz hali. Hozir menyuni o'zini rezultatini ko'ramiz. Menyu hali registratsiya qilinmadi. Buni men manifest faylga registratsiya qilib qo'yaman. Ro'yxatdan o'tkazaman, ya'ni manifest faylga aytaman. Menda hozir mana shunaqa kod yozdim. Kodimda menyu bo'ladi. Shu menyu nima deydi? Mana bu faylda turibdi degan ma'noda men ro'yxatdan o'tkazib qo'ydim. Endi buni misol uchun hozir ko'ramiz. Natijasi qanday bo'ldi ekan. Xo'p. Ketdi mana. Refresh qilsak, bizda misol uchun menyularimiz ichida paydo bo'lishi kerak edi. Bizda upgrade talab qilyapti menimcha. Hozir Todo appimizni upgrade qilamiz. Todo appimizni upgrade qildik, menyularni qo'shdik, menyu XML berildi va hozir bizda menyu chiqishi kerak edi. Hozir buni mana bu yerda bitta tekshirib oladigan joyimiz bor. Technical views, menu items va mana Todo turibdi. Todo
menyumiz uchun dasturimiz uchun menyu hosil qilingan. Faqat bizda mana bularni ro'yxatida ko'rinmadi. Hozir shu ro'yxatda ham ko'rinish imkoniyatini qilamiz. Action berilmagan hech qanaqa. Action yo'qligi ham bir sabab bo'lishi mumkin. Hozir buni actionni qo'yamiz. Endi action deganda bizda menyu bosilganda mana shu menyu qaysi ma'lumotni olib keladi, nimani ko'rsatadi foydalanuvchiga, shu haqida ma'lumotni actionlarda ko'rsatib qo'yiladi. Hozir biz buni kodini yozib realizatsiya qilganimizda amaliyotda ko'rishimiz bizga tushunishimizga yordam beradi. Xo'p, view ni ichida action ochamiz. Misol uchun mana o'chirib tashlayman. Action hozir o'chirib tashlasak bo'ladi. Mana bu yerda o'zi example qilib menyular qo'yishgan ekan. To do menu name va endi bu yoqda biz action ochamiz. View va action ochamiz. Ochsak bo'ladi. View misol uchun hozir men bitta tree view ochaman. Birinchi kerak bo'lgan narsa tree view to do tree view deb nomlaymiz buni. Va modelimizni nomini beramiz bu yerga. Misol uchun modelimiz nomi to do task bo'lsa, mana shu view qaysi model uchun ishlaydi shuni ko'rsatib qo'yamiz, registratsiya qilamiz va mana bu yoqda name, mana bu view ni o'zi name bor, ko'rinish. Misol uchun hozir ko'rsatayotgan ma'lumotimiz modelni ma'lumotini 2-3 ta joyda har xil ko'rinishda ko'rsatsa bo'ladi. Mana shu ko'rinishlarning ko'p bo'lishini ehtimoli sababdan har bitta ko'rinishni o'zini ID'si bo'ladi. ID'si va nomi bo'ladi. Misol uchun view ni ID'si mana bu to do view 3 bo'lsa, nomi to do view 3. Misol uchun nuqtalar bilan bo'lsa, tag chiziqlar bilan ajratilgan. Xo'p. Endi bularni qaysi maydonlarni mana shu tree view'imizda qaysi ustunlar bo'lish kerakligini belgilab beramiz hozir. Misol uchun bittasini olsak, birinchi tursin ID bo'lsin. Keyin ID ni maydonni ko'rsatayotganimizda slash bilan yopib qo'ysak ham bo'laveradi bizga. ID bo'lsin, keyin name, keyin deadline va so'ngida is done degan narsa qo'yamiz. Izdan oxirida turgani ham maqsadga muvofiq. Endi bu datani tashlagan bo'ladi. Bizga uncha muhim emas. Bitta action ochamiz. Actionga to do action deb nomlangan bo'laveradi. To do task modeli uchun buni belgilab qo'yaman. Va view type'imiz hozirgi actionga shaklimiz даже va yo'q, men bular o'zi yetadi. Misol uchun tree view, form view'lar bo'ladi deb ko'rsatib qo'ydim. Misol uchun view ID ko'rsatish mumkin. View ID ga tree view ni ko'rsatib qo'ysam bo'ladi. Buni hozir kerak emas. View IDs qilib tree view va form view'larni alohida ko'rsatib qo'ysa bo'ladi. Buni standart holatda bitta bo'lganda, qaysi anaqa qilingan bo'lsa, registratsiya qilingan bo'lsa, o'sha ketadi. Va bu actionni men menyuda registratsiya qilaman. Action to do action bo'ldi. Mana shu modulning ichidagi to do actionni oladi. Agar biz boshqa modulnikini qo'ymoqchi bo'lsak, o'sha modulning nomini yozib, keyin uni action chaqirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Navbat bu actionni va menyularni va view'larni rezultatini ko'rishga keldi. Qani tekshiramiz. Hozir bu yerda database to do va to do applicationni update qilish haqida gap ketyapti. Xo'p, men bitta hard refresh beraman va tekshiraman. Mana to do chiqdi bizda. Boya aytganimdek, mana shu to do menyumiz uchun
action ko'rsatmaganimiz sababidan bizda mana bu menyular ro'yxatida chiqmadi. Va hozir action ko'rsatdim va previewni ko'rsatdim. Preview boya aytganimdek ro'yxatimizni ko'rinishi edi. Ro'yxat ko'rinishidagi ma'lumotlarni ro'yxat ko'rinishida shakllantirib beradi. Hali ko'rinishlarning turi ham bor. Bular haqida ham gaplashamiz hali. Misol uchun mana ID1 Odo Oren bilan tanishish, misol uchun bu o'tgan darsning ma'lumotlari va deadlinelar, izdan degan misol uchun maydonlari bor. Xo'p, actionga nom beramiz. Misol uchun actionga nom har xil bersak bo'ladi. Hozir to do deb qo'ysam bo'ladi va buni refresh qilib ko'ramiz. Mana actionning nomi to do bo'ldi. Va bizda viewlarimiz ishlayapti. Xo'p, previewimizga ma'lumotlar qo'shdik. Buni yana bitta qo'shimchalar qo'shsak bo'ladi. Endi negadir connectionlar soni ko'pga o'xshaydi. Qani ko'ramiz hozir. Amaydi. Endi viewlarimizni o'chirib qo'yaman. Yoqaman. Yoqqanda misol uchun hamma ma'lumotlarni load qildim. Mana misol uchun ko'rsatyapti bizga. To do view'imizdagi viewsni load qildim, template'ni, menyuni load qildim, demoni load qildim, ya'ni yuklab oldim, tizimga ro'yxatdan o'tkazdim degan ma'noda menga ma'lumot beryapti. Xo'p. Endigi navbat ikkinchi view bilan aniqlamiz, ishlaymiz. Forum view bilan. Forum view'da ham ma'lumotlarni har xil ko'rinishda shakllantirsak bo'ladi. Misol uchun bu forum view'da deyarli hammasi anavi nima deydi? Chiroyli shaklda turibdi. Hozircha boshlang'ich darajaga yetarli. Preview bilan ozroq ishlaymiz, chunki bizda to do applicationimiz, to do dasturimiz asosan vazifalar ro'yxatini ko'rib turib, mana shu ro'yxatdan qaysilarini belgilaymiz, tugatildi, qaysilari tugatilmadi yoki qaysilariga qo'shimchalar kiritamiz yoki mana shu ro'yxatga ma'lumot qo'shamiz. Odatda shunaqa vazifani to do dasturimiz, vazifalar boshqaradigan loyihamizda asosiy qismi mana bu preview hisoblanadi. Shuning uchun ham previewga ko'proq urg'u beraman. Previewda biz widget qo'yamiz. Misol uchun danga shu joyni o'zida belgilab ketish imkoniyatini beramiz. Widget hozir menda bowling toggle ko'rsatyapti. Ana shuni ishlatsak bo'ladi. Endi bitta refresh beraman. Hozir menda mana bu yoq bowling toggle'ga almashish kerak edi. Qani bowling toggle. Bowling button emas. Toggle bor edi bizda. Ana shu narsa kerak. Vizualni e'tibor bermayman. Xo'p. Mana biz vazifamiz bajarilmadi. Mana shu yerni o'zida avtomatik qilib keta olamiz bemalol. Endi nima deydi? Bu narsa bizga o'sha vazifalarimizni juda ham qulay boshqarishga yordam beradi. Endi keyingi narsa vazifani mana buni bosib, name, description qilib o'tirmaymizda. Mana shu tagidan qo'shish imkoniyatini beramiz. Misol uchun preview'da olib ketsa bo'ladi. Hozir bu yoqda preview'da misol uchun belgilab ketishimiz kerak bo'lgan narsalar bor. Bu narsa hozir align optionlari bor. Esdan chiqibdi deganda add from
bottom. Yo'q. Hozir buni atributini mana qo'ysak, shu joyda bizga dokumentatsiya ham ko'rib ketishimiz ancha qulay bo'ladi. AutoDocs deymiz. 16 da, misol uchun 16 da Treview'ni nima imkoniyatlari bor? Biz qanaqa yana to'liq ma'lumot ola olamiz degan joyda mana shu dokumentatsiyadan foydalansak bizga juda ham foydali bo'ladi. Misol uchun view type'larda mana shuncha viewlar bor, ko'rinishlar bor. Bizda hozir boya aytgandek Treview, list view'larni ko'rib chiqqanmiz. Decorationlar haqida hali ko'ramiz. Decorationlarni ham ishlatamiz. Bizda atributlari bu yoqda bizga kerak bo'lgan atributlari bor. Mana editable. Editable degan atribut kerak edi. Mana shu atributdan foydalanib biz ro'yxatimizga tagidan ma'lumot qo'shish imkoniyatini beramiz. So'tan 10 bo'pti. Qani? Mana refresh berdimmi? Refresh berdim, lekin natijasi kutgandek bo'lmadi. Qani? Qo'shilyapti ekan. Misol mana new'ni bossam tagidan qo'shilyapti. Endi buni misol uchun view hozir decoration ayni ham ishlatamiz degan vazifa qo'ydik mana o'zimizga. Deadline qo'ysak bo'ladi. Qachon? Bugun. Nechi? Mana bugunga. Misol uchun bajarib bo'lsa, bajarib bo'ldi degan ma'lumotlarni beradi. Bunga hozir nima deydim? Masalan, belgilab ketamiz. Hozir bu maydonda descriptionimiz yo'q. Description ham qo'shib qo'ysak bo'ladi. Name dan description. Description ham yangilab ketamiz shu yerdan. O'zi odamning yana bir zo'r imkoniyati bor. Mana bunaqa qilib refresh qilib o'tirmaymizda. Description nimadirlar qo'shsaydi, hududi mana bu yoqda misol uchun debug mode yoqilgan bo'lsa, bu yerga ko'rsatdim bundan oldingi darsda. Debug teng 1 yozib qo'ysak, bizga Odo dasturchi rejimini ishga tushirib beradi. Dasturchilarga qulayroq bir ikkita instrumentlar bo'ladi. Misol uchun mana edit list view qilsa, menga listni tahrirlashga yordam beradi. Misol uchun bunga widget qo'yishim mumkin. Mana bu widgetlar ro'yxatidan remaining days ni misol uchun qo'ysak bo'ladi, qo'yib qo'ysak bo'ladi. Date time bo'lsa yoki date time. Bizga date time muhimroq, qiziqroq. Date time qo'yamiz. Date time qo'yib qo'ysak, bizga time bilan birga beradi vaqtni. Bitta refresh bo'lgandan keyin natijani ham ko'rsak bo'ladi. Misol uchun mana bu yoqda men vaqtni belgilasam bo'ladi. 12:30:00. Shu joyda 12:30. Endi hozir bu ma'lumotni saqlanmaganligining sababi bu maydon bizning databazimizda date time sifatida saqlanmagan, ko'rsatilmagan. Faqat date ko'rinishida ko'rsatilganda. Agar bunga biz time ni ham bersak, update qo'yamiz. Date time qilib va buni bitta refresh berib update qo'ysak, natija hozircha update bo'ladi modelimiz va shunda date time ni ham saqlaydi. Misol uchun mana bunga bugun hozir mana 22:17 bo'lgan bo'lsa, 22:17 mana mayli 0 deylik. Orem bilan tanish. Auto orem bilan biz 22:00 gacha tanish bo'ldik. Endi keyingi vazifamiz dekoratorni ham ishlatish. Mana bu dekoratorni ishlatishda biz vazifa qilib qo'yganmiz. Misol uchun 22:20 gacha shu vazifani bajarishimiz kerak. Dekorator. Misol uchun decoration
ishlatayotganda mana bu yoqdan foydalansak bo'ladi. Agar bajarilgan bo'lsa yashil, bajarilmagan bo'lsa shunchaki rangsiz holatda bo'ladi. Biz decoration ishlatamiz endi. Decoration success deb is done teng bo'lsa true'ga deb qo'ysak, bizga anaqa beradi. Yashil rangga bo'yab beradi qatorimizni. Qachonki bu done true bo'lsa, yashil rangga bo'yab beradi. Agar bajarilmagan bo'lsa, oddiy holatda turaveradi. Misol uchun buni ham yashil bo'ldi mana. Yo'q, bor. Shunaqa ko'rinishda, misol uchun decorationdan foydalansak bo'ladi. Decoration infolarni ham turlari ko'p. Decorationlar turi ko'p. Mana bu yoqda ma'lumot berilgan. Decoration va name. Ichiga kirsak, font weightlarni o'zgartirsa bo'ladi yoki ranglar bo'yicha mana bunaqa danger, info, color, muted yoki primary, success, warning ko'rinishida decorationlar turlari bor. Bulardan foydalansak bo'ladi. Va mana shu tree view'miz, list view'mizni nima deydi? Imkoniyatlarni to'liq mana shu joydan bemalol ko'rib chiqsak bo'ladi. Hali bu yoqda group by bor. Misol uchun men vaqt bo'yicha, kun bo'yicha gruppirovka qilsam bo'ladi. Men bu yoqda gruppirovkani create on emas. Mayli, create on. Qachon yaratildi? Fevraldami? Fevralda yaratilganlar bo'yicha sortirovka qilib berdi. Shunaqa imkoniyatlar ham bor. Hop, chuqurlashmaymiz. Keyingi soddaroq narsamiz, misol uchun tree view'ni ko'rdik. Endi forum view'lar bilan ozroq ishlab ko'ramiz. Forum view bilan ishlashga deyarli ehtiyoj ham yo'q o'zi. Misol uchun description'ni ham bu yoqqa olib chiqib qo'ydik. Ma'lumotlar yozamiz. Misol uchun forum view bilan ishlamasak ham keyingi darsda ishlaymiz. Hozir anaqa qilamiz. Nima deydi? Tree view'ni yana bitta ikkita ideyalar kelib qoldi biz imkoniyatlarni ko'rishimiz uchun. Misol uchun mana bu done bo'ldi. Tugatilgandan keyin edit qilishga bizga anaqa kerak emas. Misol uchun imkoniyat kerak emas. Vazifa tugatilgandan keyin o'zgartirishga ruxsat yo'q degan talabni qo'yib qo'yamiz hozir. Mana shuni qanday qo'yishimizni ko'ramiz. Qo'yish imkoniyati borligini ko'rib chiqsak bo'ladi. View'ga kiramizda description, deadline. Agar bu vazifa bajarilgan bo'lsa, deadline o'zgartirib bo'lmaydi, ha? O'qiyamiz. Attributdan address ko'rinishida misol uchun qisqartirmani attributni ichiga read only qachonki domain yozsak bo'ladi bu yoqqa. Qachonki izan true bo'lsa, ya'ni izan true bo'lganda u o'qishga faqat o'qish rejimida bo'lib qoladi degan ma'noda qo'ydim. Deadline o'zgartirib bo'lmaydi. Bo'ldi. Endi description ham o'zgartirib bo'lmaydi. Name ham o'zgartirib bo'lmaydi. Ko'rinishda qo'ydim mana. Va men bu yoqda hali update bo'lmagan. Men buni endi bitta kamchiligi bor. Misol uchun biz agar view dan turib o'zgartirsak, buni koddan ham o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Agar koddan o'zgartirmasak, buni update qilganimizda yoki kodimizni boshqa serverga o'rnatganimizda mana bu viewda o'zgartirgan o'zgartirishlarimiz qolib ketadi, bo'lmaydi agar backup olmasak. Bular database saqlanadi. Kodda sразу sinxronizatsiya bo'lmagani hisobidan biz buni qo'lda qilishimiz kerak. Ya'ni misol uchun editable bottom degan narsalarni men tagga qo'ydim, misol uchun. Yo bo'lmasa decoration successlarni to'g'ridan to'g'ri mana bu tomondan turib, misol uchun sozlamalarni qilib qo'ydim. Va daytime uchun ham widget qo'ydim. Hozir men deadline uchun widget qo'ygandim. Hozir widget ham shart emas o'zi, chunki daytime bo'lgani hisobidan maydonning turi daytime bo'lgani hisobidan u shart ham bo'lmay qoldi. Xo'p, sinxronizatsiya qildim, bitta update beraman, natijani ko'ramiz. View'lar haqida ko'p gapirsak bo'ladi, juda ham ko'p gapirsak bo'ladi. Xudo xolasa bu keyingi darslarimizda ham yana rivojlantirib ketaveramiz. Xo'p, natijasini ko'ramiz. Natija o'zgartirish imkoniyati bormi? Yo'q, mana. Bunda o'zgartirishga ruxsat bermayapti hech qaysi birini. Chunki done bo'lgan. Agar bu done'ni olib tashlasam, o'zi menga ruxsat beryapti o'zgartirishga.
Mana bunaqa imkoniyati ham bor. Bundan ham foydalansak bo'ladi bemalol. Xo'p. Ko'rinishlarning turi haqida hali alohida video chiqadi. Viewlar turi haqida va viewlar imkoniyatlari haqida hali ko'p gapirsak arziydi. Kursimiz boshlang'ich darajada bo'lgani uchun kirish kelsak bizga yetarli. O'sha bir ma'lumotni boshladik va o'shanga hozir kirish qilamiz. Shu bilan anaqa qilsak yakun yasasak bo'ladi bemalol. Xo'p, bugungi darsimizda o'rganiladigan ma'lumotlar shular edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Agar qandaydir savollar, muammolar, kamchiliklar yoki baglarni tuzatishda qiyinchiliklar bo'lsa, bemalol Odo O'zbekiston community'ga yozsanglar bo'ladi. Shu yerda kollaboratsiya qilgan holatda javob beramiz. Yoki mana bu video ostidagi kommentariyada ham bemalol o'zingizlarning fikrlarni qoldirib ketsanglar bo'ladi. Albatta like qo'yishni unutmanglar.